Salom barcha O'zbekiston ahliga. Mana Andijon, Namangan ответ larni ko'ryapmiz. Man ham chidab turolmadim. Diss otishga to'g'ri kelib qoldi mandan ham. Короче, qo'yib bersa, Andijon дохуя gapirib tashlayapti Namanganga. Namangan nimaga kam diss otyapti, bilasizlarmi? Namanganda unaqa odamlar yo'q. Bekorga asabini buzmaydi. Bilib ishini qilaveradi. Unaqa qayerdaga lata indeslar bilan yozishib o'tirgan vaqti yo'q нахуй. Andijonda qor chiqibdi. Tabriklaymiz. Qor qizi kallasiga 1 million qotog'im. Короче, o'shanda ichidan bitta bola chiqib o'zicha Namanganda yurasan, bunday deb qo'yibdi, короче. Namanganda ko'rdingmi qor qiz kiyimini kiyib yurgan bola? A? Ko't salladan chiqibdi-yu. Значит, ko't salla. Tushunayapsizlarmi? Ko't salla. Salla kallang ishlamaydi. Hamma indes salla. Salla bilan kallang ishlaganida bilan. Kalla sallada bo'ladi birinchidan, qo'y salla. Salla kallang ishlaganida o'zingnikini o'zing syomka qilib internetga chiqaryapsanlar. Короче, bu degani ko'tni ko't syomka qilib ko'tlar internetga chiqaryapti. Ko'tlarni ko'tlar internetga chiqaryapti. Tushunyapsizlarmi? Значит, ko't sallada. Salla kallang umuman chuvsut qilmaydi. Salla o'ylab ko'rlaring, shu Andijonga позор bo'ladi. Shu internetga chiqarsam shu Andijonga позор bo'ladi. Ko'tligimizni ochib qo'yamiz, ko'tligimizni bildirib qo'yamiz, ko'tligimizni yashiraylik desalaring bo'ladi. O'sha yerda xalq o'rsalaring bo'lardi. Lekin salla ko't bo'lging keldi-da. Men o'ylashimcha salla ko't bo'lging keldi. Yanada ko'proq mashhur bo'lging keldi. Ko't bo'lib yulduz bo'lging keldi. Mana yulduz ham bo'lding sallada mana. Andijon degan ko't nomni olding mana. Birinchi shishaga o'tirgan sanlar нахуй сука lar bilan. Блядь, qo'y bersa lomga ham o'tirsalaring kerak-da, блядь. Блядь, ебан lar, блядь. Qottoqlar, блядь. Bir-biringni endi ko'tingga sikib syomka qilib chiqarib olaring internetga. Ko'tlar bilan. Сука lar bilan. Voy, sizga shishaga o'tirganini ko'rsam, блядь. Voy, блядь, sallada ekanda hammasi ko't, блядь. Tag'in Namangan tarixini Namangan tarixi gapir sallaga emas. Namangan tarix, короче, salla aytgandek bo'lmagan, короче. Namanganda, блядь. Oldin bilmaysizlar, короче, nima bo'lgan. Ota-bobolarimiz, bizni ota-bobolarimizni qotog'iga sallani ota-bobolaring osilib kelgan, короче. Salla hozirgi данный момент da ko't bo'ldilaring. Salla bundan orqada 10 yil oldin, 10 yil orqani gapirlaring salla bilan. 10 yil oldin Andijon degan nom yo'q edi нахуй. Paytda Namangan, tushundingmi? Tag'in Pop, Chustga ответ deysanlar нахуй. Chust rayonni, Chust tumanini territoriyasi o'zi sallani Andijonning territoriyasida keladi. Tushundingmi? Весь Andijon. Сука lar bilan aytda Namangan нахуй, дохуя gapirmalaring нахуй, indeslar нахуй. Salla o'ylab ko'rlaring нахуй, сука lar shuncha дохуя gapiryapman. Unaqa, bunaqa Namanganda ham, Andijonda ham hoji ota, hoji onalarimiz bor. Xudoga shukr, ularning duosi bilan yurt tinch, osoyishta bo'lib turibdi. Sallani bu gaping bilan вообще o'tib ketdi нахуй, сука. Дохуя gapirasanlar o'zlaringcha bilan. Nima deyotganingni o'zing ham bilmaysanlar. Молокосос lar нахуй, сука lar bilan. O'ylab gapirlaring нахуй. Sanlar bu gapingdan butun bilan hamma kulyapti-yu, bilan tojiklar o'z bilan qirg'izlar bilan qozoqlar hammasi o'zbekchani tushunadiganlar ko'p нахуй. Hamma kulyapti bu ustingdan hamma. Namanganda ko't yo'q birinchidan, tushundingmi? Namangan ko't deganda o'zi ko't нахуй. Andijon mana ko't bo'ldi mana. Bugundan keyin ko't bo'ladi. Namangan весь мужик lar нахуй. Namanganda unaqa qop-qora. Indeslar yashamaydi нахуй. Сука lar hammasi tanda. Namanganda культурный, чисто bolalar yashaydi нахуй. Мужик lar нахуй, сука lar. Namangan нахуй, сука lar. Namangan kelib ko'rlaring нахуй. Kelolmaysanlar hamda, kelsang ko'tingga lom tiqamiz endi. Shisha tiqilgan bo'lsa, endi lom tiqamiz endi. Shuni lom shishaga endi kayf qilib bo'lgansanlar sanlar. Sanlar bizani bilan shevani o'zincha gapirasanlar нахуй. Sanlar shevang o'zi bilan o'zbek shevasiga to'g'ri kelmaydi bilan. Monolar deysanlar, mono qo'toqlar bilan. Qo'qaman, bunaqa qilaman. Qo'toq basharangga sikildi bilan. Basharangga sikin maymunlar sanlar shevang o'zi bilan isqirt bilan sanlar. Gandonlar. Сука lar, нормально gapirlaring нахуй. Ko'tingga sikib qo'yadi, tushundingmi нахуй? Bitta Namangan нахуй, сука lar bilan. Og'zinggacha sikib tashlaydi нахуй. Namanganga gap tegdirmalaring. Sassiq og'zingni, isqirt og'izlaring bilan нахуй. Og'zing sasivyapti, короче, hammangni. Tushundingmi нахуй? Sassiqlar bilan, indeslar нахуй. Sanlar, короче, ko'rdim bilan. Qo'qonga ham, o'zlaringcha, Xorazmga ham, Namanganga ham diss otib qo'yyapsanlar, короче. Oxirini o'ylalaring нахуй. Oxiri voy bo'ladi, короче. Oxiri sanlar Andijonda o'zlaringni chiqolmaydigan bo'lib qolsanlar. Boshqa joyga chiqolmaysanlar вообще. Tushunayapsanlarmi? Qo'qon sanlarga против, Xorazm sanlarga против, Namangan u bilan gapirmasa bo'ladi. Вообще против нахуй, сука lar. O'ylaver, ko'tingga sikilib ketganing shu hammangni. Ko'tingga sikadi нахуй. Toshkent ham sanlarga против нахуй. Toshkentga o'zingcha против ketyapsanlar, это Toshkentga дохуя gapirmalaring нахуй. Сука lar bilan. Toshkentda bilmas ekansanlar нахуй. Ko'cha ko'rmagansanlarda, ko'cha ko'rmagan.